Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Erkak qizning kechmishlari. Aziz dinlovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. So'z davru-davron surayotgan amaldorning yakka yolg'iz qiziga. Otam mendan atigi 3-4 yosh katta. Barbilar bilan. Do'stlarim 5000ga yaqin. Parvina. Yotoqxona eshigi zarb bilan ochildi-yu, ko'zlarida g'azab uchqunlari yonayotgan padara buzrugvorim shaxt bilan yotog'im tepasiga keldi. Chet el xonandasining mashhur klassik simfoniyasini tinglab, xayol ummoniga sho'ng'ib ketganim boisidan o'zimga kelib, nima bo'layotganini tushunib olish uchun biroz fursat kerak edi chamamda. Ey xudo, yana qaysi ishim yoqmadi ekan? Ignadek narsadan fil yasash dadamning tabiatlariga xosligini bilsam-da, xayolimni jamlab, nima bo'lganini bilishga urinardim. Yo'q, dadam bu safar uzoq cho'zmasdan maqsadga o'ta qoldilar. Nima seni? O'lgin kelyaptimi? Yo, kimni qizi ekaningni unutib qo'ydingmi? Ketma-ket berilayotgan savollar har biri so'z bo'lib emas, xanjar bo'lib yuragimga sanchilardi. Menga sendek ko'rnamak qiz kerak emas. Xayolingni joyiga qo'yib olmasang, o'zim aqlingni kiritib qo'yaman. Shu tahlid o'z nutqlarini yakunladilar va jahl bilan chiqib ketdilar. Men esa leksiya tugaganidan biroz yengil tortdim. Dadam chiqib ketganlardan so'ng bizni ichkariga kirmasdan eshik oldida kuzatib turgan ayam yotog'imga qanaqadir oq qog'oz tashlab hech narsa demasdan chiqib ketdilar. Sarlavhaga ko'zim tushdi-yu, bugungi tarbiyaviy soat sababini tushundim. Maqolamga sekin ko'z yugurtirib chiqdim. Buni nimasi yomon? Eh odamlar, nega buncha beburd, hamiyatsiz, yuzsiz? Maqolangni o'zim tahririyatga topshiraman. Aniq kelgusi sonda bosilib chiqadi deb va'da bergan amakim tahririyatga emas, to'g'ri dadamni oldilarga boribdilar-da. Axir ulardan qattiq iltimos qilgandim. Dadam bilmasinlar deb. Hattoki nafasni ham dadamning ruxsatlarisiz olib bo'lmaydigan bu xonadonda. Maqola yozishga yo'l bo'lsin. 20 yildan ortiqroq vaqt amal kursisiga mustahkam joylashib, davru-davron surayotgan amaldorning yakka yolg'iz qizi. O'limni unutganlar yoxud amaldorlar mangu yashaydilarmi? Sarlavhali maqola yozsa. Ha, dadam maqolani qo'liga olgan fursat dahshatini tasavvur qilyapman. Attang, chakki bo'ldi. Sirkasi suv ko'tarmaydigan dadamning asab torlari chirtilganidan emas, bu qoralama endi hech qachon nashr yuzini ko'rmasligidan afsuslandim. Ko'p fursat o'tmasdan dadamning asabiy ovozlari jarangi boshqa xonadan eshitila boshladi. Bu qiz kimga o'xshadi o'zi? Nimalar qilayotganini o'zi biladimi? Bu yozganlari bilan kimga tosh otyapti? Ajabo. Men yozgan maqola nima sababdan dadamga bu qadar og'ir botdi ekan? Yoki o'zim bilmasdan ularga ko'zgu tutib qo'ydimmi? Haqiqat shunaqa achchiq bo'ladi. Bu gap so'zlar ustiga yoshi 30 da bo'la turib dadamning fikr va maslahatlarisiz bir qadam qo'ya olmaydigan, bir tashkilotda rahbar bo'lib ishlayotgan akam kelib qoldilar. Vaziyat chatoqligini ko'rgach menga iddo aralash nasihat qildilar. Yana senmi? Pismiqliging jonga tegdi. Qachon bas qilasan? Boshqa ermak topsang bo'lmaydimi? Nima? Yozish bu ermakmi? Na o'qimaydigan, na ishlamaydigan, ertadan kechgacha mashinada shahar ko'chalarini bemaqsad kezadigan, ikkita o'g'liga tarbiya berishga vaqt yo'q amakimning vaziyatdan ustamonlik bilan foydalanib, dadamni menga qarshi gijgijlashi ham bejizga emas ekan albatta. Echkiga jon qayg'usi,
qassobga yo'q degan haq maqoliga nisbat bersa bo'ladi shu o'rinda. Avval ham shahar gazetalarida nashr qilingan. Qaytar dunyo qo'sh inida ko'rganini qilarkan. Cho'ntakda bo'lsa puling, kimlar bo'lmaydi quling. Tilimizda Alloh, qalbimiz gumroh. Singari bir qator maqolalarimni o'qib, rosa kunimni ko'rsatishgandi. Lekin bu safar amakimning tashabbuslari bilan yoshim 18 ga yetmaganligini ham hisobga olmasdan, dadam meni turmushga berish tashvishiga tushib qoldilar. Xullas, taqdirim qil ustida. O'z boshimga o'zim yetdim shekilli. O'tgan kunlarimga nazar solib, bugungi kunim haqida qanday fikr yuritishni ham bilmayman. Agarda bugungi kunda hayotimda sodir bo'layotgan voqealarni dasturxon qiladigan bo'lsam, buni kimdir noshukurlik, kimdir esa to'qlikka shuhlik deb baholashdi. Bu holda meni ham qanchadir xatolarim bor-u, lekin asosiy ayib boshqa insonlarda deb ishonaman. Inson hayotga nega keladi o'zi? Aniq bilamanki, bu savolga juda kamchilik javob qidiradi. Boshqalar esa tirikchilik tashvishida yelib yugurib, hayotning asl mazmun mohiyatini ham tushunmasdan u dunyoga rihlat qiladi. Bu haqda savodi borlarning ham aksariyati nafs degan baloning domiga tushib, oqim bo'ylab ketaveradi. Hodisalarda keltirilishicha oxir zamon yaqinlashganda bitta aqlli odam to'g'ri yo'lga boshlasa, avvom uni jinniga chiqarar ekan. O'zimni aqlli sanamaymanu, lekin yaqinlarim orasida men ham jinniga chiqdim. Ota-onam 50 yoshdan o'tgan bo'lsa-da, hali hanuz namozga bosh egmaganliklari meni tashvishga soladi. Bekami ko'st ta'minlab voyaga yetkazgan bo'lsa-da, dadamning egoistliklari tufayli so'nggi payt odamovi bo'lib qoldim. Juda ko'p vaqtim kitoblar orasida o'tganligi sababli hayotga qarashlarim aksariyat tengdoshlarimnikidan farq qiladi. Odamlarga tez qo'shilib keta olmayman. Buni esa ko'pchilik manmanlikka tenglaydi. Namoz o'qib, gunoh savobni yaxshi ajrata olganim bilan ko'rinishimdan u qadar sipo qiz deb ta'rif berishingiz ancha qiyin. Men ham kiyim kechak, pardoz andoz masalasida tengdoshlarimdan hech qolishmayman. Lekin bunda ham chegarani yaxshi bilaman. Kindigimni ko'rsatib yurmayman yoki bir qarichlik yubka kiymayman. Ammo hamma tengdoshlarim singari men ham Odnoklassniki saytiga kiraman. Profilimdagi do'stlarimning soni 5000 ga yaqin. Bu ro'yxatdan xulosa chiqarishga shoshilmang. Faqatgina 2 yoki 3 tasini taniyman xolos. Qolganlar esa shunchaki dabavit qilingan. U yerda hech kim bilan gaplashmayman. Faqat statuslar yozib, odamlar nima qilayotganini kuzataman. Atrofimda bo'layotgan nohaqliklarni unutish uchun ham shu saytga bog'lanib qolganman. Dadam odamlar ta'rifi bo'yicha juda ham mard, bir so'zli, qo'li ochiq inson ekanlar. Bir qarashda shunaqadir balki. Lekin aslida to'g'ri. Gap kelganida hattoki viloyat hokimini ham kaltaklab, xalq dardiga yarab, obro' qozonganlar bir paytlar. Aslida esa obro' talashganlar xolos. Aqlimni tanibmanki, pul, shohrat soyasida yashayapman. Tillarida Allohga shukr deydilar-u, amalda o'zidan ortirib birovga bir narsa bermaydilar. Yana o'zlarining qilmishlari ortiqcha. Bizga aql bo'lishlariga qoyil qolaman. Yaqin-yaqingacha mendan atigi 3-4 yosh katta, millatini tayini yo'q, barbilarni mashinalarda olib yurardilar. O'zim guvoh bo'lganman. Ayam ham hammasini bilgani hamonoq hech narsani o'zgartira olmasliklarini biladilarmi? Ko'rib, ko'rmaslikka oladilar. Odamlar ham hammasini ko'rib turishadi-yu, yigitchilikda deb beparvo qarashadi. Nega shunaqa odamlarni toshbo'ron qilishmaydi? Ko'chaga chiqib, qay tomonga qaramang. To'rt tomonda xiyonatlar tomir yoyib yotibdi.
biz esa menga nima deb beparvo yashayveramiz. Mentalitetimiz Yevropadan ham o'tib ketgan. Yevropaliklarni bizdan afzal tarafi ular qilayotgan ishini hech kimdan yashirmaydi. Bizda esa yurib-yurib oppoq ko'ylak kiyib to'yda o'zlarini oqlab olishyapti. Hozirgi zamon qizlari faqatgina uchrashuv bilan kifoyalanishmaydi. Bunga isbot o'zim kollejda birga o'qigan kursdosh qizlarning teng yarimi bokiralik ostonasidan allaqachon o'tib bo'lishgan. Shu qizlarni yo'ldan urayotgan o'zimizning yigitlarmi yoki o'zga sayyoraliklarmi? Bir yilga yaqin saytda bir bola bilan do'stona gaplashib turdik. U bilan fikrlarimiz, hayotga qarashlarimiz deyarli bir xil edi. Oyda 1-2 marta telefonda gaplashardik. U menga yoqardi-yu, lekin bu sevgimi yo'qmi, bunisini bilmadim. Oramizda o'ldim, kuydim singari gaplar bo'lmagan bo'lsa-da, ko'nglimizda yaqinlik bor edi. Ular menga uchrashish taklifini bildirdilar. Dadam bunga hech qachon ruxsat bermasliklarini bilganim uchun munosabatlarimizni jiddiylashtirmasdan o'zimni olardim. Shu bir yil ichida kollejni chala yarim tamomlab, soxta hujjatlar bilan institut talabasi bo'ldim. Hayotim esa tubdan o'zgarib ketdi. Omad qushi dadamning qo'llaridan ketib, oilamiz notinch bo'lib qoldi. Shu og'ir vaziyatda meni taqdirim ham hal bo'lib qoldi. Axir ozgina vaqt o'tgandan keyin meni u qadar obro'li oilalardan kelinlikka so'ramasliklari mumkin. Xullas, vaqtni boy bermasdan meni unashtirdilar. Yig'lab, siqtashlarim naf bermadi. Shaharda o'zini xurmacha qiliqlari bilan mashhur bu yigit haqida eshitgandim. Yoshi 30ga yetmasa ham, allakimlar orqali bir davlat tashkilotiga rahbar bo'lib shaharda o'zining qator biznes tarmoqlarini yo'lga qo'yib olgan bu uchar yigit. Ayollar masalasida ham ancha bunchasiga dars berar ekan. Hatto benikoh farzand ham bor ekan. To'ydan bir hafta oldin saytda tanishgan do'stimga telefon qildim. Hammasini aytdim. To'ying bo'lgan kundan men uchun o'lgansan. Telefon nomeringni o'zgartir. Nafaqat men birorta ham tanish do'stlaring bilan gaplashma. Nikoh muqaddas dedilar ular. Men bu shunchaki shartnoma xolos desam, nikoh ham yolg'ondan o'qiladimi deb so'radilar. Shundan keyin hech narsa demasdan telefonni o'chirdim. To'y bo'lib o'tdi. Nikoh o'qildi, lekin u meni mazah qilishiga izin bermadim. Chunki bu turmush menga baxt uchun emas, shunchaki xotin degan lavozim berardi xolos. Hozirgi o'zbek yigitlari singari u ham xayoli, chiroyli qizga el yurt ko'zda uylanib, yana kayfu safosini qilib yuraverardi. Men rad qilganim tufayli u menga qo'l tekkizmadi. Sen meni xor qilding. Meni bir qarashimga qancha qiz zor. Sen meni sindirding. Hali afsuslanasan. O'zing menga yalinasan. Mana shu ahmoqona g'ururing bilan xor bo'lasan. Mayli, senga hech qachon tegmayman. Lekin boshqaga ham bermayman. Men seni chindan sevganim uchun uylangandim dedi. Ertasiga meni boshqa uyga ko'chirib o'tkazdi. Uydagilarga alohida yashamoqchimiz deb izohladi. Hamma hayratga tushgan bo'lsa ham hech kim qarshi chiqa olmadi. Mana bir oydirki bir o'zim uni 3 xonali kvartirasida yashayapman. U bo'lsa chamamda biror jazmani bilan yashayapti. Har kuni ertalab kelib eshik tagida kutib turadi. Institutga olib borib qo'yadi. Keta-ketguncha kecha qanaqa qizlar bilan qayerlarga borganini maqtanib ketadi. Koshkiydi birorta gapi qulog'imga kirsa. Dars tugagach esa o'zim uyga qaytaman. U meni kun bo'yi nima qildim, qayerga bordim, umuman qiziqmaydi. Chunki gaplashadigan qizlari sanoqsizligidan vaqt ham yo'q. Bu gaplardan ota-onamni xabari bor. Dadam hozir men bilan gaplashmaydilar. Menga esa baribir. Tamom. Parvina, Navoiy viloyati. E'tiboringiz uchun rahmat.
İbretli hikayeler, hayati vakiyeler ve kündelik hayatımızda uçuraydıgan vakiyeler toplamı. Fakat bizning kanalda İbretli Hikaye kanali. İbretli Hikaye kanali. Teşrif buyurun ve kanalımızga obuna bo'ling.